Bo'lardi. Sangachi bo'g'dirib turib urishaman, ukam, xohlasang. Rostdan? Ha. Siz yaxshi bo'lardi. Qo'limni chiqarib yuborma, ukam. To'ydan keyin menga sovg'a qilishi o'zi kerak emasda menga bular. Ha, bu BU telefonlar, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Holatlarni ko'ryapman, achinarli holatlarda. Qana, achinarli nima deyapsan? Mana u 100 yompisi. Hop, 100 Bir bo'lsa hafta ham bo'ldi endi ochilgani. Yerga shiqalaganni farqi bo'ladi-yu, aka, to'g'rimi? Qana, yerga shiqilagan, qo'lda turgan bu. Ikkalasiga Nima 1000 sen? dollardan 2000 dollar beraman. Chiroyga odamga o'xshatyapsan, yerga shiqilagan deysan. Yo'q, 2000 dollar beraman, aka. Agar bersangiz shunaqa. Bittasigami? Ikkalasiga. Bittasigami? Ikkalasiga. Yo'q, ukam, 3000 bo'ladi ikkovi. 1,5 mingdan. 3000? Ha. Ha, yengisi shunaqa-yu, sizlarning shunaqa mahoratinglar bor. Yangisi, ukam. Yo, bu-ku, aka, bu. Ha, bu bo'lgani bilan yangi, holati вообще ideal, ukam. Sal kelishtirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi, ukam, olsang mana shu narxga beraman, ukam. Hech Instagramda bo'lmadi. Нормальный narxlarga olasan. O'shancha narsa bir sanga aytaman. Olamiz, aka, endi sal kelishtirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Qo'limni chiqarib yuborma, ukam. O'shani kelishtirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Kelishtirib beramiz, ukam. А то man ham sportsmenman, aka. Ha. Ustingizga chiqib bo'g'ib qo'ymasindan shunaqa pul bersangiz yaxshi bo'lardi. Sangachi bo'g'dirib turib urishaman, ukam, xohlasang. Rostdan? Ha. Bo'ldi. Savdodan keyin gaplashamiz, aka. Bo'laveradi, ukam. Qochirib yubormasam bo'ldi ish qilib. Yugurasan, ukam. Bo'ldi, kelishtirib bering ozgincha. 1200 Kelishtirib dollardan beraman. bo'ladimi? Ukam, просто san jinni qo'shgin, uka, beraman. Mana Gap 1200 dan 2400 qo'yapman. Bu holatiga yo'q. qarab. 1,5 mingdan 3000 hisoblab qo'yganman, Endi ukam. bu yesimku, mana bu sim kartali. To'g'ri, oq endi sal скромный roq, mana bu rangini o'zingiz bilasiz. Narsa aytaman, ukam, 17 ni 3 ta rangidan ishlatib bo'ldim o'sha. Zerikdi, to'g'risi. Hop. Allohga shukur. Yangi yana sovg'a qilishdi boydan Hop. keyin. Просто bularni berib yuborsam, yangilarni ochib ishlataman, uka. Menga ham pul zarur, uka. Boshqa Bo'ldi. yaxshi, katta narsa olaman. Men sizni tushundim, aka. Hop, 1300 dan olaman, bitta sharti bor. Ha. Men endi yaxshi тренировка qilaman-da. 3 minut, 5 minut qilmayman. 10 minutdan 5 ta raund urishamiz. 1300 dan berdim. 10 minutda nechta raund urishamiz? 5 ta raund. Charchab Beshta. qolmasangiz bo'ldi. 1 minut bo'lmasdan qochib ketsangchi? Endi, aka, siz 10 minut ichida bersangiz bo'ldi. Voy, 10 minutga bormaysan, uka. Rozimisiz? Keyin gaplashamiz uni. Bizni amalda destada To'xta. ko'rsatamiz. 1,5 mingdan 3000 berasan. Короче, 1 minut senga yetadi, короче. Yo'q, 1300 dan 2600 berdim. Bersangiz bo'ldi, maydalashmay, aka, shuncha Bo'ldi, berdim, chiqazdimmi? ukam. Berdim, ukam. Uzib olaymi endi, ukam? Rozimisiz? Roziman, ukajon. Bo'ldi. Давай. Hop, zalga boraman, gaplashamiz yog'im. Zal nima qilasan? Mana shu yerda ko'rib olaveramiz, ukam. Bo'ldi, gap yo'q. Сразу. Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bizning nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ichidagi narsalarni o'chirib, чётко qilib bersangiz, Bo'ldi, pulingiz sanagunimcha yo'q bo'lib qolmang, aka, yana. Ukajonim.